السلام عليكم عزيز ومحترمة أستاذة مهمان مسلمات وسائد مخلصة لار قدر لي أبا سنجلر من مسلمات وسائد ده بسيخولوكا سوال نمبر كنت فارلك أول بارمان شبات كيش كيلجان سوال لنا جملاب إيش دقي إن دوزاب لارنا تلقين خالد أنا لارمز قاسم أمالك qiynayotgan bo'lsa shular haqida biroz to'xtab o'tmoqchi edim, shu savollarni o'qib bermoqchi edim. Qizim bir bolaga muhabbat qo'yib, shundan boshqasiga tegmayman, boshqasiga bersanglar uydan qochib ketaman, o'zimni o'ldiraman deb qo'rqityapti. Nima qilay? Hozirgi paytda shu savol bilan ko'p murojaatlar bo'yapti, shaxsiy murojaatlar albatta. Undan keyingisi, qizimni turmushga berdim, ammo qaynonasi 1 yildan so'ng qaytarib tashlab ketdi. Kuyovimning ko'nglini ola olmay, xizmatlarni bajarishdan bosh tortayotgan ekan. Ya'ni bu mavzu ham hozirgi zamonda dolzarb, onalar buni yechimini topa olmaydi, sababini ham tushunish olishmayapti. Va keyingi savollar farzand tarbiyasi borasidagi har xil muammolar, er-xotin munosabatlari, qaynona kelin munosabatlari va oxirgi vaqtlarda juda ko'p qayta-qayta kelayotgan savollardan yana qo'rquvlik haqida. Ya'ni tahorat olayotgan paytda bunga juda ham ko'p vaqt ketkazish, ko'p suv isrof qilish, soatlab 2 soat, 3 soat qolib ketish, g'usl tahorat vaqtida namoz o'qiyotgan paytda qo'rquv bosib namozni ado etolmaslik yoki namozni qayta-qayta o'qish. Bular hammasi fobiya desak ham bo'ladi. Vaqtimiz juda oz bo'lgani uchun bularning ichidagi bir ikkitasini qisqagina ko'rib chiqamiz. Nima uchun qizlarda muhabbat dardi mavjud bo'ladi? U qayerdan paydo bo'ladi? Tibbiy tarafdan agar qaraydigan bo'lsak, o'spirin yoshda gormon tizimi rivojlanayotgan vaqtda qiz va o'g'il bolalar o'zgara boradilar. Bu vaqtda ularga yanada mehribonroq bo'lib, do'stona munosabatda bo'lish, ularni yolg'iz qoldirmaslik zarur bo'ladi. Ammo onalar qattiqqo'llik qilib, ularni ko'p ishlardan taqiqlab, vaziyatni yanada chigallashtiradilar. Bu yoshdagi bolalarga e'tibor shunga qaratish kerakki, kechqurun 9-10 dan keyin qolib ketmasdan, ayniqsa internet, telefonlardan, televizor, kompyuterlardan ularni chegaralab, 9-10 dan keyin uxlashga kirish kerak degan narsani bolaligidan singdirish kerak bo'ladi. Agar shu 9-10 atrofida uxlamagan bo'lsa, bunaqa bolalarda, ayniqsa qiz bolada jinsiy uyg'onish davri vaqtidan ancha avval sodir bo'lishi ehtimoli bor. Qiz bola bilan ona tug'ilgandan keyin bir-biridan ajralmas do'st ekanligini bolaga singdirishi va do'stona munosabatda bo'lishi qiz katta bo'lgandan keyin dugonalariga dadini aytmasdan, maslahatlarni begonalarga qilmasdan, aynan onadan maslahat olishga, ona bilan yaqin bo'lishiga sabab bo'ladigan ish bo'ladi. Ona qiz bola bilan vaqtini sifatli o'tkazishi kerak. Bu nima degani? Sifatli o'tkazish deganda shunchaki ona bola yonma-yon o'tirib televizor ko'rishmas. Bu borada uy ishlarini birgalikda bajarish, masalan, nonushta, tushlik, kechki ovqatlarni birgalikda tayyorlash, dam olish kunlari uy ko'tarish, uborka deganday, javonlarni taxlash, kiyimlarni dasmollash, ya'ni sifatli o'tkazish. Bu vaqtda birgalikda ish qilarkan ona bolalar birgalikda suhbatlashib, gaplashib, ya'ni dardlashishi kerak bo'ladi. Shunda ona bola bir-biriga energetik tomondan juda ham yaqin do'stona munosabatlar paydo bo'ladi. Ko'pincha onalarni qiladigan xatolari mumkin emas bo'lgan gaplarni gapirishlari bu quyidagi gaplar. Ya'ni senga hamma narsa sotib olib beraman, hech kim kiymagan kiyimni kiyasan, hech kim yemagan narsani yeysan. Faqat sen olib beraman, nima desang olib beraman, mendan boshqa nima kerak senga degan gaplarni gapiramiz. Afsuski, bola bu narsani umuman tushunmaydi. Bolaga ota-onani, ayniqsa onasini hamma narsani muhayyo qilib berish emas, onani bag'riga bosishi, o'z farzandini, boshlarini silab siypalashi, gaplashib o'tirishlari, xuchaqchaq bo'lishi, kulib o'tirishlari, mana shu narsalar sifatli vaqt o'tkazish deb aytiladi. Qiz turmushga chiqqach, turmush o'rtog'ini ko'nglini ola olmay, xizmatlarni bajara olmay qolishi. Ya'ni ko'p shu muammoni aytib kelishadi ayollar. Bu qizni qanaqa qilsa bo'ladi? Nima sababdan ko'nglini ola olmaydi turmush o'rtog'i? Nima sababdan joyini boshqa qilgisi keladi? Nimaga erini ko'nglini topa olmaydi deb. Agar bu narsaga to'ptan qaraydigan bo'lsak, demak, oilada ota haddan ziyod qattiqqo'llik qilgan bo'ladi. Ya'ni ota-onaga qilgan chiroyli muomalasini qiz ko'rmagan. Agar qiz bola oilasida erkin bo'lmay o'sgan bo'lsa,
otasi bilan yetarlik muomala qilmagan bo'lsa, unga suyanish hissini yetarlicha sezib olmagan bo'lsa, otasining xush kayfiyatda bo'lib, ahli oilasiga sovg'alar ulashgani, g'amxo'rlik qilgani, xushchaqchaq kayfiyatda gaplashib o'tirganlarni qiz ko'rmagan bo'lsa, demak, u qiz undan tashqari, undan ham qo'rqinchliroq agar ota-onaga zulm qilganini qiz ko'rgan bo'lsa, janjallarini guvohi bo'lgan bo'lsa, u qiz tabiiyki turmushga chiqishdan qo'rqadi. Agar uni majburlab berilgan taqdirda ham bir yostiqqa bosh qo'yish u uchun o'ta qo'rqinchlik va yoqimsiz ish bo'lib qoladi. Albatta bu mavzularga yanada kengroq yoritishimizga vaqtimiz bugun yetmaydi, lekin mavzuyimizni davomini Omina jurnalida Qiz farzandning hayotida otaning o'rni nomli maqolada o'qib olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.